Zapretlar sabab muhojirga aylangan, tug'ilgan kunini nishonlamaydigan sobiq siyosatchi, muvaffaqiyatli tadbirkor, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova haqida kutilmagan xabar tarqaldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videoroliklarimiz ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova 60 yoshdan oshgan bo'lsa-da, ammo uning g'ayratini ko'rib, yoshi haqidagi ma'lumot yolg'onmikin deb o'ylab qolasiz. U tinimsiz ijod qilish va yangiliklarga tashnalik borasida ham uncha-muncha yosh xonandalarning changida qoldiradi. Yulduz Usmonova 1963-yil 12-dekabrda Marg'ilon shahrida ishchilar O'rayimxon Usmonov va Rahima Akbarovalar oilasida 6-farzand bo'lib dunyoga kelgan. Xonanda ota-onasi bilan bog'liq quyidagi ma'lumotlarni so'zlab bergan. Otam O'rayimxon Usmonov 1926-yilda Marg'ilonda tug'ilgan. U butun umri Marg'ilon ipak kombinatida ishlagan. Ish staji 52 yil edi. U nihoyatda mehnatkash inson edi. Oddiy ishchi bo'lishiga qaramay, qo'ni-qo'shnilarimiz, qarindosh urug'larimiz, tanishlarimiz bizni boylar deb atashardi. Shunga yarasha bolaligimda meni boyning qizi, boy bola deyishardi. Dadam zavodda ishlashidan tashqari, u mohir yog'och ustasi bo'lgan. Onam Rahimaxon Akbarova ham 1932-yilda Marg'ilon shahrida tug'ilgan. Marg'ilon ipak kombinatida 41 yil ishladi. Aytishim kerakki, mening fe'lim onamga o'xshaydi. U ham hech qachon o'zini xafa qilishlariga yo'l qo'ymas, kurashuvchan ayol edi. Xonandaning opasi Dilorom Usmonova singlisining yoshlik payti haqida gapirarkan, Yulduz Usmonova kichkinaligidan intiluvchan bo'lganligini ta'kidladi. Oilamizda 4 o'g'il hamda 4 qizmiz. Yulduz 6-farzand. Singlim yoshligidan tartibli, uzoqni ko'ra biladigan, intiluvchan qiz bo'lgan. Bir ishning boshini tutsa, uni oxirigacha go'zal yakunlashga harakat qilardi. Buni uddalardi. Bu uning xarakterida bor edi. 17-18 yosh paytida fabrikada ishlagan. O'sha paytlarda ham saharlab fabrikaga hammadan birinchi borardi. Meni yaxshi ishlashim, birinchi bo'lishim kerak derdi. O'shanda uning nomzodi deputatlikka qo'yiladigan bo'lgan. Ammo Yulduzning yoshi yetmagan. Yoshi kattaroq bo'lganida deputatlik maqomiga erishardi. Fabrikada ishlagan vaqtlarida ham san'atga shaydo edi. Qo'shiqlar aytib turardi. Avvaliga dadam san'atkor bo'lishi va Toshkentda o'qishiga qarshi bo'lgan. Oxiri dadam rahmatli rozi bo'lib, Toshkentga jo'natgan va shundan keyin ko'karib, el mehrini qozonib kelmoqda. 12-14 yoshida hammalaringiz hali ko'rasizlar, men shunday yulduz bo'laman derdi va maqsadiga erishdi. Yulduz Usmonovaning san'atga kirib kelishi juda qiziq kechgan. Raqs bilan shug'ullanishni, shu bilan birga qo'shiq kuylashni yaxshi ko'radi. Uning sezgan Gavhar Rahimova uni Toshkentga olib kelgan. To'ylarda pichoq tiragan, to'pponcha o'qtalgan paytlar juda ko'p. Hatto Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert beradigan kunim kelib, ulush berasan, bo'lmasa otaman deb ham qo'rqitishgan. Ularga yo'q bermayman deb bo'lmasdi. Xo'p, boshlig'ingiz kim? Uchrashtir derdim. Osonlikcha taslim bo'lmasdim. Seni kislataga tashlaymiz deb qo'rqitishlar ham bo'lgan. Juda qoidasiz qiyin vaqtlar edi. Qo'shiqlarimning nechtaligini o'zim ham aniq bilmayman. Umrimda hech narsani sanamabman. Men bilan ijod boshlaganlarning ko'pi o'lib ketdi. Dinozavr bo'lib ketdik shekilli. Odam olg'a yuraverishi kerak. Konsertlarimiz, qo'shiqlarimiz sonini bizdan keyingilar sanayversin. Biz tinmay olg'a yuraveraylik. Sanasam joyimdan qolib ketaman. Men ishimni qilaveray. Umrimda birovga bosh ko'tarib qarashga vaqtim bo'lmadi. Yoshligimdan izlanish, oldinga yurish, o'rganish bilan bandman. Lekin kam bo'lmadim. Hozir ham uyda yirtiq maykalarimni rohatlanib kiyaman. Ko'pchilik Yulduz Usmonova uyida paxmoq shipakda porum bo'lib yuradi deb o'ylaydi. Unday emas. Unday yurishni o'ziga xiyonat qilganlar qilsa kerak. Chunki men viloyatning, qishloqning va namoz o'qiganlarning bolasiman. Mehnatkashlarning bolasiman. Men ham ulardek yashayman. Ko'ngling, niyating to'g'ri bo'lsa, Alloh xohlagan joyiga, xohlagan darajaga olib chiqib qo'yar ekan.
bundan uyalmaslik kerak. Men shu gaplarni gapirganim bilan nima Yulduz Usmonova bo'lmay qoldimmi? Xudoga shukr, qanchalik bo'ynimga olayotgan bo'lsam, shuncha Alloh yuksak qilib chiqmoqda. Tamom, gap shu. O'zligingizdan hech qachon uyalmang. Kekkayib bugun zo'r chopon kiyganingdan ko'ra yirtiq chopon kiyganingni unutma. O'sha ham meniki edi, bu ham meniki. Kecha u yerda edim, bugun bu joydaman. Lekin yana tushib qolishim mumkin. Alloh o'zi bilguvchi, olib boraveradi. Shunday yiqilsang ham uyalmaysan. Ha, nima kutganding? Yuryapman, yiqilyapman, ishlayapman, xato qilyapman. Inson shunaqa bo'lishi kerak aslida. Yulduz Usmonova o'zini siyosat olamida sinab ko'rgan kamsonli o'zbek shou-biznes vakillaridan biri hisoblanadi. U 1995-2000 yillarda Oliy Majlis deputati bo'lgan. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova O'zbekistondagi norasmiy zapretdan so'ng Yulduz Usmonova oilasi bilan Turkiyaga ko'chib ketgan. Yulduz Usmonovaning eri Mansur Agaliyev Turkiyadagi qiyinchiliklari haqida gapirib o'tgan. Iqtisodiy muammolar bo'lgan, hech balomiz qolmagan, juda qiyin paytlar bo'lgan. Turkiyaga borganimizda 20 kuncha mehmonxonada yashaganmiz. Keyin menejerga pul to'lash kerak, unga pul berish kerak, bunga pul berish kerak, xullas pul tugagan. Do'konlarimdan u yerga pul borar edi. Bir muammo sabab Toshkentdagi 12 ta do'konimni bosishgan. Keyin Turkiya bozorida Rossiyaga yana boshqa joylarga mol jo'natib tirikchilik qilganman. Katta qiyinchiliklardan chiqqanmiz. Juda katta summa ketgan. Turkiyani san'at bilan olib bo'lmaydi. Juda qiyin masala. Yulduz Usmonovani Turkiyada qo'shiqlari juda ko'p odam biladi. Misol uchun dunyoda o'limdan boshqasi yolg'on degan qo'shiqni aytgan desak, bo'ldi. Ko'pchilik tanirdi, lekin o'zini ko'rishmagan. Avvalo o'zi aytgan qo'shiqlarini turkchaga o'zgartirib, shu bilan tanitib oldik. Turkiyada katta hit paradlarda 3 oylab birinchi o'rinda turdi. Katta san'atkorlar Yulduz Usmonovani ko'rib, qo'shiqlar berishni iltimos qildi. Yulduz Usmonova Turkiyada juda katta, yaxshi natijalarga chiqib, u yerda shu darajamizni saqlab, keyin chekinganmiz. Sababi u yerda shu darajasini saqlab qolishi kerak edi. Bir paytlar Yulduz Turkiya shou-biznesida bor edi emas, u bor degan fikr bilan qaytganmiz deydi xonandaning turmush o'rtog'i. Yulduz Usmonova bir necha tillarni bilishi va xorijda o'z huquqini talab qila olmagani uchun xorij tilini o'rganganligi haqida gapirib bergan. Turk millatini yaxshi tushunish uchun tilni o'rgandim. Ularning fikrlashini, mantig'ini o'rganganman. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova kasb mas'uliyati sabab katta akasi vafot etganda to'ylar sabab janozaga kechikib borgani haqida so'zlab berdi. Kiyinib to'yga chiqib ketyapman. Akangiz vafot etdi degan xabar keldi. Qotib qoldim. Nima bo'lgan taqdirda ham ishimni tugatishim kerakligini his qilib, xizmatimni ko'ngildagidek ado qilganman. Faqat oxirgi to'ydagi so'nggi qo'shiqni aytayotganimda yig'lab yuborganman. Ungacha muxlislarni dardimga sherik qilishni istamaganman. Janozaga biroz kechikib bo'lsa-da yetib borganman. Chunki bizda hozirgi ba'zi xonandalarda yo'q kasb mas'uliyati bor. San'atkor bunday vaziyatlarda hamisha tayyor bo'lishi kerak. Yulduz Usmonova 2022-yili 12-mart kuni o'tkazilgan Yakkaxon konsertida texnik nosozlik sabab pardaning ko'tarilmay qolgani va ayrim muxlislar bunga e'tiroz bildirgach, xonanda ularga qo'pol gapirib yuborgani haqida video ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Shuningdek, Yulduz Usmonova bugungi kunda 5 nabiraning buvisi va ustamon tadbirkor hisoblanadi. Uning kiyim ishlab chiqarish sexi va tibbiy klinikasi bor. O'zbekiston xalq artisti bir necha yildan beri tug'ilgan kunini nishonlamaydi. Ushbu sanada umra amallarini ado etish uchun Makka va Madinaga yo'l oladi. Bu yili ham 12 dekabr sanasida Yulduz Usmonova 62 yoshni qarshilaydi. San'atkor har yilgi tug'ilgan kunida umra safariga borishni odat qilganligi uchun uning yaqinlari hamda farzandlari tug'ilgan kunidan bir hafta oldin uni bayram bilan tabriklab qo'yishdi hamda dekabr oyini Yulduz Usmonova uchun sarflanishini aytib o'tishdi.